Bir kishi xotini bilan tortishdi. Xotini bilan sammanga borib qoldi. Xotini eridan xafa bo'lib, miq etmay o'tirardi. Er aytdiki xotinga: "Ey xotin, agar sen, dedi, bomdod vaqti kirguncha gapirmasang, taloqsan", dedi. Shartli taloq bo'lyapti. Ayol ayolligiga borib, shu erdan qutulaman dedi-da. Endi jahl ketganda aql ketdi. Hech narsa gapirmadi. Ovozi chiqmadi. Er bu holatda qancha gapirtirishga harakat qilmasin, gapirtira olmadi. O'ziga kelib qoldi-da er. Tunda borib Abu Hanifani eshigini borib taqillatdi. "Ey imomlar imomi, ey ustoz, men xotinim bilan janjallashib, mana shu gaplarni gapirib, shartli taloq tushish ehtimolini mana shu yuzaga keltirib qo'ydim. Bu ishimdan qattiq pushaymonman". Abu Hanifa rahmatullohi alayhini qarang, sinchkovligini. U kishi aytdilarki, masjidga borasan, dedilar. Muazzinni topasan. Bomdod namozi vaqti kirishidan oldin azonni aytsin. Borib topdi, ko'ndirdi. Azonni ovozi eshitildi. Hali vaqt kirmagan, azon ovozi eshitildi. Shunda xotin endi bomdod bo'pti deb, "Alhamdulillah, sendan mana ajradim, taloq tushdi" deganda er: "Alloh senga hamdlar bo'lsin. Men mana shunday oilamni saqlab qolish borasida menga bergan fatvosi bilan mana shu butun musulmonlarga yaxshilik ulashayotgan Abu Hanifadan Alloh rozi bo'lsin. Bekorlarni aytibsan. Hech qanaqa taloq tushmadi. Hali bomdod vaqti kirmadi" degan ekan. Bu javobni kim berishga botina oladi? Kimni aqliga keladi? Alloh taolo o'zi suyganda faqihini. Mana shuni Alloh taolo ilhomlantirib Abu Hanifa rahmatullohi alayhiga yaxshilikni ulashgan.